Mana dehqonchilik zambariq, mana dehqonchilik. Mana, mana. Mana zambariq. Mana. Mana ekilganda chiqilgan. Mana. Keyin qani ekan? Hozir ko'rsatamiz mana. Mana, mana katta-katta mana. Katta-katta. Keyin mana. Hozir kirmayapman ichiga, mana. Mana ekilganda chiqilgan mana. Mana. Mana yana. Ha, ha. Mana. Zambariq sotamiz keyingizlar mana. Mana zambariq kattaligini qarangizlar mana kattaligini. Mana xullas mana buni orqasiga ham bor. Oralariga ham bor, ko'p xullas. Juda ham ko'p. Mana hamma joy zambariq. Sotamiz zambariq keyingizlar mana oyoqlar tagida chiqilgan. Hamma joy. Mana buni oralariga ham ko'p. Oralariga ham ko'p. Hozir buni terib olamiz. Zambariq sotamiz keyingizlar 30 mingdan kelasiz. Mana xullas mana shu chiqilgancha yo'q, buni bosib ketishim sal qoldi. Bo'ldi.